Bo'ldi, rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat, domla. Balo ham zo'r bo'lgani yo'q, ey. Tursunovga. Obbo, yana boshlandi. Kuyayotibdi bu. Kuyib ketdi. Yomon kuydi, yomon kuydi. Manga qara. Ertaga uyimizda iftorlik qilamiz. Bunikidan zo'r bo'lishi kerak. Dasturxonda ham bunikidek yo'q narsa bo'lishi kerak, tushundingmi? Tutayapti yana. Tutadimi sep? Obbo. Achyapti, achdi, yomon achidi. Bo'ldik, bo'ldik. Domlajon, ertaga mana shu sostav biznikiga iftorlikka o'tasizlar. Tizza bo'yi yeb ichar bo'ladi. Lekin bu ja unchalik zo'r bo'lmadi, xafa bo'lmang. Qo'ldan kelgancha-da, qo'shni. Sepaymi? Yo'q, ayangga aytaylikki, масло olib kelsin, tayyorlab tursin, yur. Oshdan olinglar. Shashlikni ko'rsat, shashlikni. Shashlikni olinglar. Hali tandirini ham yaqinroq olinglar, yaqinroq. Konchilsin. Qodirjon! Endi bugun quloq demasdan turaylik. Hazil, hazil.